Ustoz, endi dünya afgan olmasa, ilmi dairelerde ve umumen bazı yazılgan kitaplarını aksarı da, ya ayrımlarda desek doğru olabilirken, İslam fikriye nispeten bazı bir yanlış karışlar var. Hatta ayrım Müslümanlar diyeyim, İslam fikri hakkında bir nocuya fikirler var ki, ulanı siz makalelerinizde hem kilitleri otkensiz, uzunuz makalelerinizde. Bugün ana şunlar hakkında hem kıskaça sözler verseniz. Ha, İslam İslam fikrini biz asrimizda biz qo'rqmay ayta olamizki, ba'zi musulmonlarning İslam fikriga muomalasi shu fikrni bir mazlum holga olib kelib qo'ydi. Ba'zi musulmonlar İslam fikrini o'zining sharafli va buyuk bir fiqhi bir buyuk bir madrasa maqomidan tosh bo'ron qilish, qo'l kesish degan bitta maqomga olib tushib qo'ydi. Shubhasiz hadlar shariatda qoyim, hadlar shariatda bor, uni hech kim inkor qilmaydi. Lekin agar siz fiqh kitobini olsangiz, masalan deylik, Imom Saraxsiyning Mabsut kitobini olsangiz, mana shuncha kitob deb tasavvur qilsangiz, 40 mujallad bo'lgan, asli chiqqani hozir 12 mujallad qilib chiqarilgan. Bir 3 mujallati deylik, masalan, ibodat bo'lsa, bir 1-2 mujallati jinoyat bo'lsa, uni asosiy qismi muomalat bo'ladi. Uni asosiy qismi yo oila yoki odamlar o'rtasidagi savdo munosabatlari va islom fiqhi doim mana shu haqda bo'lgan. Va jinoyat jinoyat bilan bog'liq masalalar islom fiqhini kichkina qismini tashkil qilgan. O'sha kichkina qismini tashkil qilganda ham, shu kichkina qismini o'zini olib o'rganganingizda ham, bu kichkina qismi o'zida ham islom dinini bir eng ajoyib bir go'zal tomonlaridan bittasi o'sha idrol hududa bi shubuhat degan qoida bo'lgan. Oldindan shu qoida bo'yicha fuqaholar har bitta hukmni demak tatbiq qilishgan. Bu qoidaning ma'nosi iloji boricha har qanaqa bir imkon topsangiz jazoni qo'llamaslik. Va islom fiqhi jazolovchi, qo'l kesuvchi jinoyatlarga masalan murojaat qiluvchi bir fiqh bo'lmagan. Qachonki qayerda kimdir islom davlati qurdim yoki islomiy tizim qurdim desa, o'sha islomiy tizim qurganini nima bilan ko'rsatmoqchi bo'ladi? Qurbon yo'q qilgani bilan yoki chiroyli bir ijtimoiy bir axloqiy tizim qurgani bilan ko'rsatmoqchi bo'lmaydi-da, kimdir toshbo'ron qilayotgani bilan, kimdir qo'lini kesayotgani bilan ko'rsatmoqchi bo'ladi. Va eng achinarli holat bunaqa videolarni chiqaradi-da, masalan, kimdir toshbo'ron qilayotgan videosini chiqaradi, YouTube ga qo'yib qo'yadi. Keyin uni boshqa g'ayri dinlar ko'radimi? Aytadi, mana deydi, hali ingliz tilida sharia law deydi, mana sharia law deydi, mana shariat fiqh shariat qonuni shunaqa bo'ladi deydi. Tushunyapsizmi? O'shanga har qanday hozir bir g'aribli odam ushlab turib, islom huquqi, islom fiqh haqida nima bilasan desa, sizga birinchi bo'lib, ha, toshbo'ron qiladi, qo'l kesadi, kalla kesadi deydi. Tushunyapsizmi? Bu juda ham achinarli holat. Bizni fiqhimizni asosiy qismi bizni fiqhimiz insoniyatga taqdim qilgan narsa bu ijtimoiy munosabatlarni juda ham mukammal shaklda tartibga solgani va o'sha narsani ko'rsatib berishga bizga ehtiyojimiz bor. Bu narsani ko'rsatib berishga ehtiyojimizni men bir misol bilan keltirgan bo'lardim. Agar huquqshunoslik, zamonaviy huquqshunoslik, ya'ni bashariy qonunlarni o'rganib chiqsangiz, shubhasiz bashariy qonunlar bilan islom fiqhi o'rtasida ko'plab mushtarakliklarni topasiz. Masalan, O'zbekiston iqtisod kodeksini olsangiz, men o'zim kodeksdan ko'rib olmadim. Shu kodeksdagi moddalarni ko'rsangiz, O'zbekiston iqtisod kodeksida aytadiki, shu holatdagi odam agar deydi savdo qilsa deydi, o'sha savdo yo'q hisoblanadi deydi. Ya'ni u savdoni bori bilan yo'g'i bitta deydi. Agar deydi bir masalan 10 yoshgacha bo'lgan, 12 yoshgacha bo'lgan bola deydi, 8 yoshgacha bo'lgan bola, 5 yoshgacha bo'lgan bola deylik, masalan, savdo qilsa deydi, o'sha savdosini bori bilan yo'g'i bitta deydi. Xuddi qilmagan bilan bir deydi. Agar falon yoshgacha bo'lsa deydi, masalan 12 yoshgacha deylik masalan. Unda uni deydi, agar vasiy rozi bo'lsa, o'sha savdoga ruxsat beriladi deydi. Mana birinchi savdo o'sh yo'q degani shariatda bayul batil deyiladi. Ya'ni bor bilan yo'g'i bitta. Ikkinchisi bayul fasid deyiladi. Agar haligi ota-ona ruxsat bersa qiladigan u bayi sahih mavquf deyiladi. Hozir misol keltirgan bayi sahih mavquf deyiladi. Bayni shunaqa 4 ta turi bor, aqdning shunaqa 4 ta turi bor. Xuddi shu 4 ta tur O'zbekiston iqtisod kodeksida ham bor. Xuddi shunaqa 4 ta tur boshqa qonunlarda ham bor. Bunaqa mushtarakliklar juda ham ko'p va buning sababi hamma tan oladigan bu bir narsa. Buni ham inshaalloh o'sha kelajakda bo'ladigan darslarimizda ko'proq misollar va faktlar bilan biz inshaalloh bayon qilamiz. G'arb qonunchiligi juda ham katta qismi islom fiqhiga asoslangan. Islom fiqhi bundan 1000 masalan 200-1300 yil oldin shakllanib bo'lgan. Islom fiqhida birinchi yozilgan kitob masalan Muhammad ibn Hasan al-Shaybani rahimahullohning asl kitobi yoki umuman kutubi sitta shu kitob shu zotni rahimahulloh 6 ta kitobi va Imom Malikni mudawwana kitoblari u kishidan Qosim rahimahulloh rivoyat orqali kelgan va mana shu kitoblarda keltirilgan masalalar
shundoqligicha fransuz tiliga tarjima qilingan, nemis tiliga tarjima qilingan, ingliz tiliga tarjima qilingan. O'sha paytda islom imperiyasi va islom dunyosi juda ham boy, juda ham kuchli va qudratli bo'lgan, Yevropa juda ham kichkina va juda ham ojiz va juda ham qoloq bo'lgan. Yevropa kutubxonalarida kitoblar, islom kutubxonasidagi kitoblarning 100dan 1 yoki 1000dan 1 chalgan bo'lmagan va ular o'sha paytda bizning huquqshunoslikni olib, tarjima qilib, o'zlarining jamiyatida tatbiq qilishni boshlashgan. Keyinchalik asrlar vaqtlar o'tishi bilan o'sha qonunchilik nima bo'ldi? Ya'ni Yevropada Rossiyaga kirib keldi. Va Rossiya qonunchiligining shakllanishiga yordam berdi. O'sha fransuz qonunlari, nemis qonunlari, o'sha mana german qonun tizimi o'sha Rossiya qonunining shakllanishiga xizmat qildi. Undan keyin hozir biz asrimizga kelib, qaysidir ma'noda o'sha rus qonuniga asoslanib O'zbekiston qonunchiligiga shakllantirildi. Dunyo qonunchiligiga ta'sir qildi. Dunyo qonunchiligi, ya'ni bizning qonunchiligimiz ham aksar holda o'sha rus qonunchiligidan ba'zi bir o'zini ta'sirini oldi. Va shu bilan o'ylab qarasangiz, vaholanki aslida bu qonunchilikni kim yaratgandi? Mana men doim bir misolni zikr qilaman shu holatda. Masalan, Yevropa eng ko'p tarjima qilib o'rgangan kitoblardan bittasi Multaqal Abhur kitobi. Multaqal Abhur kitobi Ibrohim al-Halabi tomonidan yozilgan va Sulaymon al-Qanuniy davrida, Sulaymon al-Qanuniy bu shu nima Usmonli sulton. Usmonli sultonlardan bittasi, Usmonli imperiyasi eng qudratli payti shu kishining hayotiga to'g'ri kelgan. Va o'sha paytda Multaqal Abhur kitobi mana shu imperiyani yoki umuman o'sha davrni asosiy qonun kitoblaridan bo'lgan. Va bu kitob fransuz tiliga, ingliz tiliga ko'p tilga tarjima qilingan. Va o'sha Yevropa qonunchiligini shakllanishiga katta hissa qo'shgan mana shu kitob. Multaqal Abhur kitobi. Va o'z-o'zidan agar mana shu qonunchilik rus qonunchiligiga, rus qonunchiligi o'zbek qonunchiligiga hissa qo'shgan desiz, qaysidir ma'noda Multaqal Abhur bizni bugungi kundagi qonunchiligimizga ham o'zining hissasini qo'shgan bo'lib chiqadi. Lekin eng qizig'i shundaki Multaqal Abhur degani, o'zi multaqo degani arab tilida bir narsani uchrashish joyi degani. Multaqo so'zidan bir narsani uchrashish joyi degani. Abhur so'zi bahr so'zining ko'pligini bildiradi. Bahr degani dengiz. Multaqal Abhur degani bir nechta dengizlarni uchrashadigan, tutashadigan joy degan. Kitobning bunday nomlanish sababi Ibrohim al-Halabi Multaqal Abhur kitobida 4 ta 5 ta kitobni jamlagan. Ulardan bittasi Kitabul Hidoya. Kitabul Hidoya. Hidoyaning muallifi Arginani, bizning yurtimizdan chiqqan. Ulardan bittasi Kanzud Daqoiq. Kitobning muallifi Imom Nasafiy, bizning yurtimizdan chiqqan. Ulardan bittasi Al-Wiqoya. Mana shu siz bilan zikr qilgan kitob Burhani Shariyaga nisbat beriladi. Buxorodan chiqqan, biz yurtimizdan chiqqan. Ya'ni Multaqal Abhur kitobidagi o'sha bahr bo'lgan u kitobni, demak, mazmunini tashkil qilgan kitoblarning aksari bizning yurtimizda yozilgan. Bizning bobolarimiz tomonidan yozilgan. Tasavvur qiling, bizning bobolarimiz tomonidan yozilgan kitoblarni birlashtirib Usmonli imperiyasi o'zining eng qudratli paytida qonunchilikni ishlab chiqarsa-da, o'sha qonunchilik Yevropaga bir nechta tillarga tarjima qilinsa-da, Yevropa qonunchiligining to'g'ridan-to'g'ri shakllanishiga ular tan oladi buni o'zining kitoblarida. Hissa qo'shsa-da, keyinchalik Rossiya orqali o'sha qonunlar bizga yetib kelsa. Lekin biz o'zimiz o'sha fiqh kitoblarimizni biz kerakli darajada foydalana olmasak, o'zimizning qonunchiligimizni tatbiq qila olmasak. Go'yoki biz o'zimiz ya'ni go'yoki bir taomni pishirdik-da, taomni pishirdik. U taomni keyin chetga qo'yib, undan oziq-ovqatlarni foydalanish o'rniga, uni sho'rvasidan foydalanyapmiz degan ma'no chiqib qoladi. Ta'bir joiz bo'lsa. Va albatta shu ma'noda men umid qilardimki, bu yana bitta xato qarash, bizning fiqhimizga bitta xato qarash, bu o'sha bizning fiqhimiz tarixda o'tib ketgan, islom huquqi bir tarixda o'tib ketgan va hozirgi paytda eskirgan Rim huquqiga o'xshagan bir huquq deb qarash. Mana shu qarashni o'zgartira olsak va anglab yetsakki, islom huquqi hozirgi paytda dunyoning 20 dan oshiq mamlakatda ishlab turgan, dunyo arab mamlakatlarida va boshqa mamlakatlarda agar qisman ishlashini hisobga olsangiz 50 dan oshiq balki mamlakatlar ishlab turgan. Chunki Yevropa mamlakatlarining juda ko'plarida hozir islom huquqi ishlayapti. Islom huquqi fuqarolik civil law sifatida, fuqarolik huquqi sifatida ishlab turibdi. Shu ma'noda ishlab turgan bitta huquq tizimi islom huquqi. Agar shu huquqligini tushunsak, biz demak tushunib yetamizki, bu tarixda o'tib ketgan qanaqadir ba'zi odamlarni tushunchasi bilan bir tarixda bir sarqit bo'lib o'tib ketgan bir narsa emas, tarixiy bir fenomen emas. Lekin bugungi kunimizda ishlab turgan bir romano-german, anglo-sakson huquq kabi bir mustaqil huquq tizimi. Bu birinchi biz demak to'g'ri xulosamiz bo'ladi. Ikkinchi, yana to'g'ri kelishimiz kerak bo'lgan xulosa, bu huquq tizimi bizning ota-bobolarimiz topgan huquq tizimi. Bu bizning milliy merosimiz. Bu bizning musulmon ummatining va o'zbek millatining va bizning shu xalqimizning mana shu tuproqda yashab o'tgan ulamolarning merosi. Agar biz shuni anglab yetsak, men o'ylaymanki, inshaalloh mana shu fiqhni yaxshiroq o'rgangan bo'lardik, bunga yaxshiroq yondashgan bo'lardik va uni tatbiq qilish va o'sha o'zimizning qonunchiligimizda uni belgilarini yana ham mukammalroq ko'rsatishga uringan bo'lardik, alloh xolam. Demak, biz bu butun vatandoshlarimiz
ota bobolarimiz yozib ketishgan narsaga eng haqli bizmiz demoqchisiz-da. Albatta, albatta. Endi mana bizda konstitutsiyamiz islohotlar davom etar ekan, shu bir narsa ham kiritildiki, bizning islom tamadduni bizning yurtimizda, bizning zaminimizda yaratilgan islom tamadduni yutuqlardan foydalanish degan bir nima tamoyil kiritildi. Va mana shu tamoyil ostida ajabmaski bu kabi xayrli ishlar ham amalga oshib qolsa inshaalloh. Chunki islom tamoyili, islom tamadduni deyilganda o'sha bevosita bizning hammamizning dunyo ahlining ko'zini quvnatib turgan moddiy yodgorliklar, baland binolar, ko'rkam binolar dan tashqari ularning yozib ketgan nodir asarlari albatta birinchi navbatda bizga muhim va bundan foydalanish huquqiy asoslari yaratilmoqda xudo xolasa.